Voy master, Nargiza aptini ko'rganingda edi, o'luvdek oqarib ketdi de. Oyijon, Ha. Ana kechga nima ovqat qilay? Ibi, xolajon, assalomu alaykum. Bilmadim, bilganingizni qilavering. Keyin Oyijon, osh qilaymi? Mayli, qilavering, bolam. Keyin shu desang. Oyijon, yoniga nima salat qilay? Ana pomidor bilan piyoz, nima deydingizlar, o'shani qilaymi? Achichu. Ha, o'sha achichuchuni Ha, qilaymi? Qiling. Ha. Keyin shu desang. Voy. Oyijon, bironta shirinlik qilaymi yoniga? Mayli, qiling, kelin. Ha. Ana nima solay ichiga? Farqi yo'q. Xohlasangiz olmalik qiling, xohlasangiz tvorogli qiling. Farqi yo'q, kelin, shuni qiling faqat. Xo'p. Pechenye qilaymi? Oddiy pechenyecha Qiling, qilay? qiling, qilavering, boring. Chak chak qilaman, oyijon. Voy, o'zingiz bilarkansiz, nima qilasiz mandan so'rab? Qilavermaysizmi? Yo, bu mani jinni qilib qo'yadi. Bu sog' emas bu master. Yetishmaydi, bir kam bunga. Oyijon, Ha! ana ovqat qilib nima qilamiz? Ana kechagi ovqat isitib yeylik, o'sha bor ekanda. Bo'ldi. Manchi hech narsa yemayman, tushundingizmi? Ochlik e'lon qildim. Tamom. Ibi. Oyijon, siz hech nima yemasangiz, man ham hech nima yemayman.